Assalomu alaykum. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz sotuvda. 2 yevro mexanika, o'zini заводской pultlari bilan jihozlangan. Holatlari yaxshi. Salonlari ham juda ham yaxshi saqlangan. 4-поколение mexanika, metan установка qilingan. Ko'rishlaring mumkin. Краска lari toza. Краска lari toza. Yurgan пробег i 169 ming kilometr. Qiziqqanlar uchun telefon raqamlarini qoldiramiz. Farg'ona shahar. Narxi 7200 dollardan tushib beramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Состояния si juda ham yaxshi holatda.